Nurzoda ko'rinishidan anchagina talantli, ko'p narsaga qiziqishi aniq. Aytishcha, hatto oysining ham taomlarini tanlab yeydi. Ha, Diyoraxonga qiyin bo'lishi aniq. Bu yog'ini esa ko'ramiz. İsmim Diyora, yaşım 25'de, aileliyim ben, bitti farzandım var. Toshkent Xalqaro Kimyo Universitetida 3-chi kurs talabasiman. Kelajakda kasbim bola tarbiyasi bo'yicha shug'ullanish, maktabgacha ta'lim muassasasida faoliyat yuritmoqchiman. Kelajakdagi maqsadlarim o'z kasbimning ustasi bo'lmoqchiman. Ko'rsatilgan qatnashdan maqsadim o'zimni sinab ko'rish edi va pazandalik borasida boshqa ishtirokchilardan bilmaganlarimni o'rganish edi. Mana bugün ishtirok etib turibman. Nasib bo'lsa, hammani mazali taomlarim bilan mehmon qilaman. Assalomu alaykum. Olov pazanda ko'rishdi. Bugun men 3-chi ishtirokchi Diyora bo'laman. Menga 15 daqiqa vaqt va 200 ming so'm pul ajratilgan. Bugun bozorlik qilishga keldik. Xudo xolasa mehmonlarni chiroyli kutib olamiz. Ana endi bozorlik qilish boshladik. Mana botiringimizni ham ovaldik. Endi pomidor olamiz. Pomidor olaman de. Bittasi salatim uchun, bittasini bezatishga ishlataman. Unda ko'katlarga o'tamiz. Mamaningizga yana bitta bo'shatib bera olasizmi? Bo'ldi, bor ekan. Assalomu alaykum. Qiyma bering, 1 kilo. Yoksa sinirden mi? Ha. Katletka yaxshi sinir. Rahman. Assalamu alaikum. Bir bole tovuk filesinden beri var. Bir bole. Kiçkin asını beri mi? Bunu yanında geçe. Bana bir adı aladığım pişlağımız var. Bo'ldi mana bo'laylik pishloqdan ham oldim. Endi mayonez. Kichkinasidan yetadi. Pomidor pastasidan ham olamiz. Bozorlikni qilib bo'ldik. 14 daqiqa vaqt ketdi. Ayni endi uyga borib mehmonlarni kutib olam. Ana bozorliklarimiz tayyor bo'ldi. Endi uyga borib ovqatlarimizni tayyorlaymiz. Bugungi bozorlik qiyinchilik tug'dirmadi, chunki bozorga tushib turaman. Narx-navolar yaxshi, xizmat ko'rsatadigan xodimlar ham hammasi yaxshi muomalada. Yana bir bor assalomu alaykum. Mana bozorliklarni qilib bo'ldik. Endi ovqatlarni tayyorlashni boshlaymiz. Bizda bugungi menyumiz unaqa murakkab emas. Muhimi mazali va bolalarga qiziqarli qilib tayyorlashga harakat qilaman. Birinchi bo'lib asosiy taomim uchun kerakli masalliqlarni tayyorlab olaman. Birinchi o'rinda baton nonimizni kesib, sutga bo'ktirib qo'yamiz. Bir qoshiq sutga baton nonini bo'ktirib qo'yamiz. Ana endi 2 ta piyozimizni qirg'ichdan chiqazib olamiz. Thank you.
Ana piyozimiz bilan nonni bo'ktirib oldik. Endi uni bir chetga qo'yib turamiz. Ana endi qiymamizni ko'proq qismini olib, idishga solib olamiz. Qolgan qismi issiq yeguligimiz uchun olib qo'yamiz. Ana endi qiymaga tuz, ziravorlarni solib olamiz. Kabob uchun mo'ljallangan maxsus ziravordan foydalanaman. Va ozgina tuz. Baton noni bilan piyozimizni solib olamiz. Nonni go'sht maydalagichda maydalab olsanglar ham bo'ladi. O'zingizlarga qulay bo'lsa. Va hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Umuman ovqat qilmaganmisiz deyman-da? Yo'q, kameraning oldida qilmaganman ovqat. Osh damlashni bilmayman. Yaxshi damla olmayman. Oshni kim damlaydi unda? Doshi oyijonim yordam beradilar. Uch odam oldida, kameraning oldida ovqat qilmaganman. Hayajonli bo'lar ekan. Bitta tuxum ham sovormadimi? Bitta tuxum ham savoramiz. Ana endi qiymamiz ham tayyor bo'ldi. Uni 10 daqiqaga olib qo'yamiz. Ana endi issiq yeguligimizni boshlaymiz. Buning uchun bizga bitta piyoz keladi. Buning uchun bizga qarab turasiz. Buning uchun bizga bitta piyoz kerak bo'ladi. Uni maydalab to'g'rab olamiz. Endi 2 dona sabzimizni qirg'ichdan chiqazib olamiz. Ana endi kartoshkalarimiz qalin ham emas, yupqa ham emas qilib, o'rtacha shaklda to'g'rab olamiz. Mana issiq yeguligimizni masalliqlarini to'g'rab tayyorlab oldim. Endi ularni brenketdan qovurib olaman. Piyozni tillarang sariq bo'lguncha qovurib olamiz. Yog'imiz qiziguncha salat uchun kerak bo'ladigan pomidorni ichini tozalab olamiz. Ustini qopqoq qilib kesib olamiz. Endi kichkina qoshiq yordamida ichini tozalab olamiz. Go'sht qismini olamiz. Bunaqa katta ovormaysizlar, chunki teshilib qolish mumkin, ehtimoli bor. Pomidorimizni go'sht qismini shunaqa shaklda qilib olamiz.
qovurib olgan sabzi va piyozimizga tabgir qovuri tuz solib olamiz. Kartoshkamiz qovurilguncha salat mahsulotlarini to'g'rashni boshlayman. Buning uchun bizga 2 ta bodring kerak, 6 dona tuxum va tovuq filesi. Keyin ko'katlar kerak bo'ladi. Vaqtdan yutish uchun tuxum va fileni qaynatib oldim. Bodringimizni yarim oy shaklida to'g'rab olamiz. Endi buni bir chetga olib qo'yamiz. Iltimos, qo'ymanglar. Qarastim bo'lib ketdi. Tuxumlarni ham shu shaklda to'g'rab olamiz. Tovuq filesini ham xuddi shu shaklda to'g'rab olamiz. Ko'katlarni ham to'g'rab olamiz. Salatimizga faqat mayonez solib aralashtirish qoldi. Buni qizlar kelgandan keyin bajaramiz. Issiq yeguligimiz uchun qiymani ham qovurib olamiz. Endi issiq yeguligimizning masalliqlarini birin-ketin terib olamiz. Buning uchun qolipga sariyog' surib olamiz. O'simlik yog'idan ko'ra ko'proq sariyog' surilsa, mazasi ham chiqadi va yopishib qolishi bo'lmaydi. Birinchi o'rinda qovurilgan kartoshkani terib olamiz. Undan keyin sabzili masalig'imizni solamiz. Endi qovurilgan qiymani savolamiz. Ana endi pishloqni ustiga qirg'ichdan chiqazib olamiz.
narsalarni tayyorlab oldim. Endi uni oldindan qizdirilgan 200 gradusli duxovkaga qo'yib olamiz. Vaqtdan unumli foydalanib, kotletlarni dumaloq shaklga keltirib oldim. 6 ta katta dumaloq, 12 ta kichkina dumaloq. Endi ularni ayiqcha kotlet ko'rinishida yasab olamiz. Kotletlarimizni yog'da qovurib olamiz. Kotletlarni qovurib olgunimizcha shirinlikni tayyorlab turamiz. Buning uchun bizga oddiy pechenyeni ularni blenderda maydalab olamiz. Ana endi bananni ham maydalab olamiz. Banan bilan pechenyamizni aralashtirib olamiz. Mana kotletlarimiz qovurib olindi. Endi ularni duxovkaga qo'yib pishirib olamiz. Ana endi shirinligimizga shakl berishni boshlayman. Buning uchun qo'llarimizni suvlab qilishimiz kerak, chunki yopishib qolishi mumkin. Shirinliklarimizni dumaloq shaklga keltirib olamiz hammasini. Keyin ularni muzlatkichga qo'yamiz. Qizlarimiz kelgandan so'ng ularni bezatib olib kiraman. Shuning bilan oshxonadagi hamma ishlarni yakunladik, qizlarni kutib olamiz. Bo'lmaydi. Bo'lmadi. Nima kutib olsak ham bo'ladi. Shuning bilan oshxonadagi ishlarimiz yakunlandi. Endi qizlarimizni kutib olsak ham bo'ladi. Oshxonada deyarli qiynalmadim. Hammasi chunki oson bolalar uchun mos retseptlar edi. O'shaning uchun qiynalmadim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Assalomu alaykum azizlarimiz, assalomu alaykum qadrdonlarimiz, assalomu alaykum sevimli telekanalining sevimli muxlislari. Jajji qizaloqlarimiz ham bor muxlisalarimiz ichida. Xuddi Nurzoda singari. To'g'ri aytdimmi? Juda ham to'g'ri aytdik. Demak, siz bilan ekran orqali yana diydorlashib turganimizdan juda ham xursandmiz, to'g'rimi Nurzoda? Bugun bizning kichkintoy mehmonimiz Nurzoda xon bo'ladilar. Qalay yaxshi keldingmi? Yaxshi. Qizlar jonlar, opajonlar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Charchab qolmadinglarmi? Kecha yo'llar toliqtirib qo'ymadimmi? Yo'q, rahmat. Nozimani nomlardan so'rab olaydi. Nozimaxon, uxlab oldingizmi? Uxlab oldim, onaxon. Chunki bir kun oldin bizni kutish uchun Nozimaxonning ko'zlariga uyqu kelmagan ekan. Ovqat tayyorlash jarayonida uxlab qolay, uxlab qolay dedilar. Yaxshi, orada uxlab olaman deb qarqasha qilib qolmaganingizga shukr. Bizni aldoqchi Gulbahor haliyam yetib kelmadi. Xafa bo'lmang. Demak, biz boshladik. Bugun biz mehmondorchilikdamiz. Bugun 3-chi ishtirokchimiz Ziyoraxon bizni kichkina chaqaloqi borligiga qaramasdan kutib olishga hamma yoqib hozir nazir qilib qo'yganlar. Demak, chaqirsak bo'ladi. Qizlajonlar tayyormisizlar? Tayyormiz. Qorinlochmi? Biz shart qo'ydamiz. Hech narsa yemasdan kelasizlar. Xullas, chaqiramiz unda. Ziyorapa deb borasizmi? Qani aytib boringchi? Ziyorapa. Qanisiz? Qanisiz? Ziyora!
Hazır. Nurzoda o'zlaringiz bir xil ekan, eshitdingizmi? Hozir. Voy, keling, ko'zlarimiz to'rt bo'lib ketdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat, yaxshi keldik. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Keldik, eshitdik. Assalomu alaykum. Marhamat, ehtiyot bo'lamiz. Voy. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Xo'sh, charchatib qo'ymadikmi? Yo'q, nega charchayman? Ay, yaxshi. Endi har doimgi savolimizni berishimiz kerak bo'ladi. Bu savol Nurzoda uchun ham juda qiziq. Chunki Nurzoda ham katta bo'lganda olov pazanda bo'lmoqchilar, to'g'rimi? Ana shunaqa. Shundoq ekan opajonisi, sizga savolimiz. Bozor uchun 15 daqiqa vaqt berilgandi va 200 ming so'm mablag'. Nima bo'ldi-kina? Bozorni 14 daqiqada qilib bo'ldik. 200 mingga yana pul qo'shdik. Qancha qo'shdingiz? 170 ming so'm. Yaxshi, nimagadir cho'g'i kamayib ketyaptimi? Xullas, biz uchun juda qiziq va oshxonada, qara, oshxonaga 2 soat vaqt beriladi-da. Ko'rasan-ku, to'g'rimi ko'rsatuvni? Nima bo'ldi ekan? Savol senga. O'tib ketib qolganmikan vaqt yoki ulgurdimikanlar? Ulgurgan bo'lsa kerak. Xo'sh, to'g'ri topdikmi? To'g'ri topdilar. Ey qoyil, qarshi chalib qo'yinglar qizimizga. Ana shunaqa. Bizi kichkintoylar ham olov pazanda ko'rsatuvini ko'rishadi. Qiziqmi o'zi? Qiziq, ayniqsa mazali taomlar tortiq qilinganda uni yeb ko'rish undan ham mazali, to'g'rimi? Undan ham qiziq. Shunaqa, biz tayyormizmi? Tayyor. Birinchisiga nima edi? Salat. Salat. Ana shunaqa. Salat tayyormi? Tayyor. Olib keling. Xo'p bo'ladi. Salatimiz keldi. Yo'q, qani? Keldi. Ana, qarang-a. Xush kelibsizlar. Musiqa ostida salatimiz dasturxonga tortiq qilinyapti. Marhamat, jiy bir boshqacha ekan. Chiroylimi? Ko'rinishi ajoyib ekan, a? Nomini bilgin kelyaptimi? So'rab olguncha o'zlaridan. Nomi qanaqa? Qo'ziqorin ko'rinishdagi salat. Nomi ajoyib ekan. Juda yaxshi. Ko'rinishlari, dasturxonga tortiq qilinishlari qizlijonlar sizlarga yoqdimi? Juda ham yoqdi. Ayniqsa bolajonlarimiz uchun ayni muddao bo'ldi, to'g'rimi Nurzoda? Opajonlarga nima deyish kerak? Rahmat. Rahmat va? Yoqimli ishtaha. Rahmat, assalom. O'zizga ham. Diyoraxonga esa? Rahmat. Ana shunday. Azimiydi. Sizga ruxsat bering. Sizlarga yoqimli ishtaha. Yaxshi o'tiringlar. Nimaga ketadilar hozir? Issiq yegulik olib kelishga. Ana shunaqa. Mayli, ruxsat beramizmi? Sizga ruxsat. Qizlajonlar, yoqimli ishtaha. Yoqimli ishtaha. Yoqimli ishtaha. Rahmat, assalom. Kechikkan qizimizniki. Gulbahor. Ish qilib bugun ham mo'ltirab, mo'ltirab qolib ketmasa bo'ldi taomlarimiz. Kichkintoylar esa bo'ladimi? Hammaga yoqarmikan kichkintoylarga? Nima deb o'ylaysan? Yoqar. Yoqarmi yoki yoqadimi? Yoqar desa-chi, anaqa ikkilanish bo'ladi. Demak, kim qaysi birigadir yoqadi, kimgadir yoqmasligi mumkin. Yoqadi. Yoqadi. Xo'sh, qizlijonlar, yoqdimi, yoqmadimi, tuzlari, o'sha mazasi, ichidagi masalliqlari bir-biri bilan gaplashyaptimi, kelishyaptimi yoki kelishmayaptimi, o'sha haqida gapirsanglar. Maqliya? Yaxshi, savol. Bejizga sizdan so'ramadim, chunki farzandlaringiz bor va ona farzandlari uchun har doim tayyor turadi. Farzandlarni taomlantirish qiyin. To'g'ri. Ular injiq bo'lishadi, talabchan bo'lishadi. O'sha ma'noda sizga murojaat qildim. Xo'sh. Juda ham chiroyli. Bolaga ichiga to'g'risi har xil salatni ham ko'rsa, sovursa bo'lar ekan. Ko'rinishlari juda ham chiroyli chiqibdi, ta'mi ham yaxshi. Rahmat. Siz tajriba oshirib turasiz. Madina, hozir Nozimadan so'raymiz. Nozima, menga juda ham yoqdi. Ta'mlari ham, tovuq go'shtini ta'mlari, asosan ham bir-biri bilan chiqishgan, bodringlar, hamma masalliqlar joyida. Ta'mi ham o'zgacha, ayniqsa opkirilishi juda ham chiroyli bo'ldi. Odam ko'rib, o'sha ishtahalari ochilib ketdi. Chiroyliligidan noodatiy tarzda opkirdilar. Mahcham ko'rmaganman, bunaqa chiroyli salat, pomidor ustiga. Opkirilishi juda ham haqiqatdan ham, ko'rinishlari ham ajoyib. Kreativ tarzda olib kirdilar. Endi ko'rinish borasida ko'proq Madina gapirsalar kerak, chunki aynan ishlari ham shu bilan bog'liq. Xo'sh, san'atlarga nima deysiz?
10 bal qo'yaman. Salatiga. Hozircha. Hozircha. Demak, hali oldinda yana taomnomamizdan 3 ta taomnoma joy egallagan ekan. Issiq yegulik, asosiy taom va shirinligimiz. Ana undan keyin oxirgi xulosani aytishimiz mumkin bo'ladi, lekin boshlanishi juda chiroyli boshlandi. Bizga yoqdi. Yoqdi. Shunaqa, oldinda esa issiq yegulik. Salat yeb ko'rdim. O'zimga yoqdi. Endi barli qizlardan eshitamiz. Salat juda ham yoqdi. Ko'rinishlari ham ajoyib. Ideya berdilar hammamizga. Ichiga boshqa salatlarni solib ham bolalarga bersak bo'ladi. Juda ham chiroyli tarzda tortildi. Ta'mi ham juda ham yaxshi. Hamma narsasi joyida. Salat juda ham yoqdi. O'zi kirishidan boshlab odam ishtahasini ochadigan bo'lgan ko'rinishlari rosa ham noodatiy. Ta'miga ham gap yo'q. Rosa mazali chiqqan. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, deyapman. Salatga keladigan bo'lsa, juda ham noodatiy bo'pti. Bolalarga mos rostlanam, qo'ziqoringa o'xshab chiqibdi. Ichidagi masalliqlarga keladigan bo'lsak, u ham zo'r chiqibdi. Ham nima desam bo'ladi, yozlarda ham shu salatni qilib ko'rishni o'ylab qo'ydim. Rostlanam zo'r bo'lar ekan. Salat yoqdi, kamchiliklari yo'q. Chiroyli olib kirildi. Bolajonlarga mos olib kirildi. Yoqdi. Salat shirin yoqdi, mazali bo'pti. Ko'rinishi juda chiroyli. Ishtaha oshadigan salat bo'pti. Issiq yeguligimiz. Xush kelibsizlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nurzoda, yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi. Opacha, o'zingizga qoldirasizmi yoki? O'zlarga qoldira qolinglar. Yo'q, o'zimizga qoldiramiz, rozi bo'linglar, opalar. Bizga yoqdi. Bo'ldi, uzatib boraman. Onasini yordamchisi ekan-da bu Nurzoda, aha. Shunaqami uyda ham yordamlashasanmi? Gulbahor, oling yoqimli ishtaha yeb o'tiring. Yaxshi o'tiribsizmi, zerikmayapsizmi, hammasi joyidami? Qoyila 20 minutdilar, 20 daqiqada yetib keldilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Qizlar olib o'tiringlar deb turinglar Gulbahorga. Hay Gulbahor, dasturxonga issiq yeguligimiz tortib qilindi. Menimcha qizimizga yoqdi. Endi bu issiq yegulikning nomini so'rab olishimiz kerak bo'ladi. Pishloqli taom. Pishloqli taom. Adashmasam bizga yoqishi boshladi. Demak, biz bezovta qilmaymiz, bizga yoqimli ishtaha, sizga ruxsat beramiz. Yoqimli ishtaha, yaxshi o'tiringlar. Rahmat. Olinglar, qizlajonlar, sizlarga ham yoqimli ishtaha. Rahmat. Nurzoda mazali ekanmi? Yoqdimi? Yaxshi. Assalomu alaykum. Biz xalqdan beri Gulbahor oling, Gulbahor mazza qilib yeb o'tiring, kamchiliklar bo'lmayaptimi desa, yo'q, Gulbahor mana ekan. Assalomu alaykum, assalom. Mayli, yaxshimisizlar? Yaxshi keldingizmi? Qartugul bugun keldingiz. Shundan xursandmiz. Probka bu o'zbekchasiga tirband degani. Gulbahor, ming bor uzr so'raymiz. Vaqtliroq boshlab yuborganimiz uchun kechiring sizni. O'sha 20 daqiqani mo'jallab turib boshlab yubordik. Kelarmikansiz dedik, intiq bo'ldik yo kelmadingiz endi. Taomlarimiz vaqtidan o'tib ketib qolmasin dedik-da. Sezgan bo'lsangiz, oldingizda mana qo'ziqorin ko'rinishdagi salat. Salat chiroyli ekan, salat deydi. Va pishloqli taom. Endi sekin bir chekkadan boshlaysiz. U yoqiga fikrlaringiz eshitamiz, chunki sizning ham fikrlaringiz biz uchun juda ham muhim. Kecha kelmadingiz. Ha, kecha kelolmadim. Va'dangiz ustida turmadingiz. Mayli, biz buni hisobga oldik. Qanaqa, kemaga ishtirokchimizning nomidan o'z-o'zidan 10 ball biz Nozimaga sovg'a qildik. Bo'ldi, bo'ldi. Endi rahmat kemagingiz uchun deyman. Yo'q. Lekin Diyora ham ichidan kim bo'lsa yaxshi bo'lardi deb turgan bo'lsa kerak. Kim qo'ydingiz? Xullas, sizga yoqimli ishtaha hazil-hazil bilanmi, lekin rostdan ham shunaqa qoida shunaqa kemasdan qolsa qat. Bo'ldi, bo'ldi, xabarlar beriladi. Xafa bo'lish yo'q. Ertak esimdan ham kemasdan. Yoqimli ishtaha. Qizajonlar, Diyora xon tomonidan mana pishloqli issiq yegulik dasturxonga tortiq qilindi. Ajoyib ko'rinishlari, masalari ham ajoyib o'ziga xos, lekin endi sizlarni kriz eshitishimiz kerak. Tuzi o'sha pishgan, pishmagan degan joylari bor. Nima deysizlar? Biz yeymiz. Nurzoda yoqimli ishtaha davom etaver.
Qani, yaxshi, sizlar yaxshi. To'g'risi menga yangilik taom pishirib ko'rmagan ekanman. Nega yemaganingiz sababini ayting-da endi. Azgina mazasini ko'rdingiz, tuzini ko'rdingiz, mazasini ko'rdingiz va to'xtatdingiz. Men chunki shunaqa sabzli narsa uncha ko'p yeyolmayman, chunki osh yesam ham sabzlarni ajratib tashlayman o'zimdagilar bilishadi. Hozir Diyorada aybi yo'q-a bu yerda? Yo'q, Diyorada aybi yo'q. O'zim sabzli narsa yeyolmaganligim sababli yeyolmadim-da. Madina. Yaxshi chiqqan, mazali. Faqat sal yeyishga noqulay bo'lib qoldi. U balga ta'sir qilmaydi. O'zimiz balki mamdaq yeyishimiz kerak qo'limiz bilan. O'zimiz ko'tarib qo'limiz bilan. Biz endi ja sanchqiladi, juda ham qoidasi bilan yeyapmiz-da. Ja qo'l bilan haqiqatdan o'rab-o'rab yesa qulay bo'ladi. Lekin ko'rinishlari juda chiroyli. Odam ishtahasini ochadigan. Ana endi biz Mahliyodan fikrlarini so'raymiz. Ko'rinishlari juda ham chiroyli. Yaxshi chiqqan. Faqat rostana mishga noqulay ekan. Qolgan hammasi joyidami? Qaraydi. Nimadir fikr bo'lsa aytib ketinglar. Tuzi ozgina pastroqli qildi-yu, lekin yaxshi. Tuzlar pastroq. Kimdadir fikr bormi? Hammada yaxshi pishgan shekilli, ba'zi joylarida kartoshkalar ozgina sal qattiq bo'lib qoldi shekilli. O'zi boshqalar ham sezildi. O'shani men so'ramoqchi edim. Kartoshka qattiq bo'lib qolganmi yoki o'sha qattiqroq kartoshkaga to'g'ri kelganmi? Kartoshka qattiq bo'lib qolgan, chunki o'zi zapekankaga kartoshka qaynatilish kerak edi. Kartoshka pyureni maydalab, tegiga solib, ustiga qiyma solib, sir solganlarida yeyishga ham qulay bo'lardi. Kartoshka ham juda ham yaxshi pishgan bo'lardi. Zapekanka shunaqa tayyorlanadi. O'zim shunaqa tayyorlayman. Bularni ust kunlar bunaqa bo'libdi, lekin yaxshi. Balki o'zimga shunaqa joy tushib qoldimi deb o'tirdim. Boshqalarda ham shunaqa shekilli. O'zi ichkin kartoshkalar yumshoq bo'ladi. Ba'zilar to'g'ri sezam qancha pishirsangiz ham qattiqligi bo'yicha turaveradi, chunki o'zim boshimdan o'tgan bu narsa. Bir xil kartoshka, lekin ichida ikki xil. Ba'zilari yumshoq pishib ketgan, oralaridagi qattiq pishmagan, pishishi qiyin bo'lgan. Gulbahor, gapiring. Kech kelgan bo'lsam ham tatib ko'rdim. Rostdan ham yaxshi. Sal bularni gapiga qo'shilaman men. Sal yuvdim. Masalan, siz salat haqida gapiryapsizmi yoki pishloqli yegulik haqida? Yo, salatlar yoqdi. Birinchi salat haqida gapirib ketingda endi. Xo'p, salat ham noodatiy bo'pti. Rostdan ham yosh bolalarga mos ham qildilar. Qo'ziqoringa o'xshabdi. Issiq yeguliklarga keladigan bo'lsak, bularni ham fikriga qo'shilaman rostdan ham. Yeyishga noqulayroq bo'pti askina. Shuni qulaylashtirib olsangiz bo'lmaydimi? O'shani deng, shunaqa qilsam. Qulaylashtiring, nimaga ayib qidiryapsiz? Mundoq qilasiz. Qarang. Mundo o'raysiz va qulaylashtirib olib. Issiq yegulik yedim, u ham yoqdi. Qizlardan eshitamiz qolganini. Issiq yeguliklari juda ham chiroyli olib kirdilar, ko'rinishlari ajoyib edi. Faqat yeyishga ozgina noqulay bo'ldi. Hamma qizlarga bo'layotganimizda bo'linmadi ham. Menimcha tegiga pyure qilganlarida bo'linishlari ham yaxshi bo'lardi. Kartoshkalar ham pishib chiqardi. Kartoshkalar ozgina pishmay qolgan joylari bor ekan. Kartoshkani yoda qizartirib olib, keyin uni tegiga terib duxovkaga savorgan bo'lsalar kerak. To'g'risi, uncha xushlamadim. Issiq yegulikda qandaydir aniqida pishloq hidi bordi, qandaydir. Pishloqni noto'g'ri tanlab qo'yganlarda bo'lmasa, bilmadim, sabzi ham yeyolmayman unchalik. Ularni aybi emasman sabzi yeyolmasligim to'g'rirog'i. O'zimga ham pishloq sal hidi borligi uchun unchalik yoqmadi-da. Lekin rahmat shunchalik bolachalari bilan qildilar. Issiq yegulikka keladigan bo'lsak, o'sha sal yeyishga noqulayroq bo'pti. Lekin kartoshkalar sal aniqa tiriroq bo'pti. Endi o'ziga yarasha kamchiliklar bor, lekin ularni bolalari borligini hisobga olganda kamchilik deyishga ham odam uyaladi. Issiq yeguligi uncha yoqmadi. Kartoshkalari pishmagan ekan. Tepasidagi go'shti va sabzilari, pishloqlari juda ham yaxshi bo'lgan. Faqat shu kamchiligi kartoshkasi sal pishmay qolgan. Kichkina kamchilik, lekin kamchilik. Juda mazza, shirin, issiqchina mazza qilib yedik. Zo'r bo'lib chiqdi. Asosiy taomimiz dasturxonga tortib qilinishi uchun tayyor. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ayiqcha. Qara. Ayiqchaga o'xshab mo'ylovi bor ekan bu ayiqchani. Haqiqiy bolalarcha taomlar pishiribsiz, a? Qizlarjonlar, mo'ylovli ayiqchani yaxshi ko'rasizlarmi? Shu opalarga berma, menga ham bitta qolsin. Bu ayiqchali taomimizning nomi nima bo'ldi endi?
Ayıqçalı katlet. Ayıqçalı katlet. Ko'rinishi ayıqça, ko'rinishidagi katlet. Faqat shu o'ylantirib qo'ydim, o'ylovdim. Quloqdan boshlar ekanmiz. Biz boshlab bo'ldik. Bilaveringlar, bolalarimizga ma'qul tushyapti. Katletning ishini boshladik. Bizga yoqimli ishtaha, sizga ruxsat beramiz. Sizga yoqimli ishtaha, yaxshi o'tiringlar. Xush kelibsizlar. Bizlar joylar olinglar. Mayli quloqi bo'lsa quloqi. Quloqsiz ayiqcha bo'lib qolyapti lekin. Nozima? Ben menga ko'rinishlari ham juda ham yoqdi. Katletlari ham yoqdi. Asosiysi ichida bulg'or qalampiri, sabzi yo'q. Katlet yaxshi ko'raman, uyda juda ham ko'p pishirib turaman. Men ko'proq duxovkada pishirib turaman katletni. Ustini ushoqli qilib, asamasal chiqadi. Unaqasi ham, bu ham yaxshi chiqdi lekin. Juda yaxshi. Nurzodaning javobini eshitdinglar, aziz kuzatuvchilarimiz. Bizga yoqdimi degan joyda? Yoqdi. Yoqdi. Endi navbat shirinligiga. Asosiy taomlarida kamchiliklari yo'q. Ko'rinishlari ajoyib. Hamma bolalarga yoqadi. Bolalarga ham, kattalarga ham yoqadi. Juda ham taomlari, tuzlari, hamma narsasi joyida edi, zo'r chiqibdi. Asosiy taomlariga gap yo'q. Kotletlari yumshoq pishgan. Rossiya mazali ko'rinishlari ham juda chiroyli, bolalarga xos va mos bo'lgan. Menga yoqdi. Asosiy taom ham juda ham zo'r chiqibdi. Pyurelari ham o'z o'rnida ekan, qiymalari ham rasi zo'r chiqibdi. To'g'risi uyda o'zim ham qilib ko'rganimda bunaqa chiqaza olmagan yo sho'r bo'lib ketib qolardi, yoki tuzi past bo'lib qolgan bo'lardi. Bu buni zo'r qilibdilar. Asosiy taomlar juda ham yaxshi, menga juda ham yoqdi. Bolajonlarga mos olib kirildi. Mazalari juda ham yaxshi, joyida hammasi. Kotlet ham yaxshi chiqdi, issiqgina, mazagina, yaxshigina chiqdi. Menga yoqdi. Hamma narsa shirin bo'lib chiqdi. Asosiy taomim undan yeb ko'rmadim. Qo'ldan kelgancha harakat qildim. Xudo xohlasa yoqdi deb o'ylayman. Navbat shirinlikka yetib keldi. Xush kelibsizlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Chiroyligini. Keks ekan. Bizi kichkintoy mehmonimiz asosiy taomimiz yoqib qolganligi uchun sekin qoidaga amal qilgan holatda mana tanovul qilyaptilar. Yoqimli ishtaha xo'p. Marhamat opalari. Nurzodaga ovqatini yeb bo'lgandan keyin shirinligimiz yeydilar. Bunisi Marfa papasiga. Azizlar, mana shirinligimiz ham dasturxonga tortib qilindi. Bugungi mezbonimiz Diyora bo'ladilar. Ko'rinishlari ajoyib. Shirinligimizni nomi nima? Kichkintoyimiz aytib qo'ydilar. Bananli shirinlik. Bananli shirinlik. Bananli shirinlik. Shundoq ekan, endi Diyora xonim biz bilan birgalar. Mana shirinligimiz ham ko'rib turganingizdek dasturxonimizga tortib qilindi. Ajoyib. Oq qora shokolad, yong'oqli. Ko'rinishlari, bezatilishlari qizlar jonlar sizlarga ma'qulmi? Ma'qul, chiroyli. Xushamgina. Bizi kichkintoy mehmonimizga yoqdimikan? Nima deb o'ylaysan? Chiroylimi ko'rinishi? Chiroyli. Chiroyli. Mazasini endi bilamiz, to'g'rimi? Shunaqa. Lekin sezgan bo'lsangiz, ko'rdingizmi, oxirigacha yeb qo'yapti, ko'z tegmasin. Ana endi shirinligimizni afzallik tomonlari haqida gapirib olsam maylimi degandilar. Mayli, gapiring, eshitamiz. Bu shirinligimiz duxovkada pishirilmaydi. Bu bolalarga tez va qulay usulda tayyorlab beriladi. Bu birgalikda tayyorlasa ham bo'ladi bolajonlar bilan. Birgalikda tayyorlasa ham bo'ladi. Bu shirinligimiz o'ta shirin ham emas. Ko'p bolalarga shirinlik juda ham shirin bo'lsa yoqmaydi. Juda yaxshi, qizlar jonlar, marhamat, yoqimli ishtaha. Mazasini ko'ramiz, anonaga fikrlarini aytib o'tamiz. Farzandlarimiz bilan birgalikda tayyorlasak ham bo'lar ekan. Yoqimli ishtaha. Shirinlik menimcha mehmondorchilik uchun to'g'ri tanlanmagan. Bolalar uchun to'g'ridir, lekin odatda o'zi bolalarga tayyorlab bersa bo'ladi uyda. Lekin mehmondorchilikka to'g'ri kelmadi deb o'ylayman. Pyurega o'xshab qolgan. Uni o'rniga nimadir pishirsalar yaxshiroq bo'lardi. Oddiy keks bo'lsa ham, o'sha idishda keks pishirganlarda ham ustiga nachinka nimadir qilib,
yaxshiroq chiqarmidi. Endi nisini bilmadim. Yeb boshqa narsa tanlashlar kerak deb o'yladim. Shirinligi ham o'xshamaydi, qanaqadir boshqacha bo'lib qolgan. Shirinlik ko'rinishlari chiroyli, banal shirinligiga men oldin tayyorlab ko'rganman, lekin naqa chiqmagan. Sal nimagadir o'xshata olmaganlar, balki chaqaloqlarligilari borligi uchun shoshib qolganlarmi, 2 soatning ichida shuncha narsaga ulgurishi ham o'zi bo'lmaydi, tushunish kerak bularni. Banalni sal ko'payib ketgandek tuyuldi nazarimda. Sal yopishqoqroq bo'lib qoptida. Sana to'g'ri tanlab qo'yganlarmi deyman shirinligi, boshqacha yumshoqroq shirinlik tanlamoqdilar. Shirinligi ham juda ham yaxshi chiqibdi. To'g'risini aytsam, qanaqa qilganlarga uncha tushunmadim. Ну, yoqdi. Shirinliklari ham yaxshi, menga yoqdi. Noodatiy o'qirildi. Bunaqa shirinlik tayyorlash uchun katta yurak kerak. Chunki hammaga ham yoqavermaydi bunday shirinlik. Shirinlik ham mazza qilib, shirin chiqdi. Shirinligim yeb ko'rdim. Bolalar uchun mos shirinlik bo'ldi deb o'ylayman. Birinchi marta tayyorlab ko'rdim. Shirinligini yaxshi chiqdi deb umid qilaman. Bu bolalar uchun foydali. Shirinlik deb o'ylayman. Bugungi mehmondorchilik uchun o'ziga xos bo'lgan ko'rinishda, ayniqsa ko'rinishlarga juda ham chiroyli e'tibor qaratganlar. Diyoraxonga katta rahmat deymiz. Haqiqatan ham bolajonlarning tilini yaxshi tushunar ekansiz. Chunki har birta taomnomamiz, o'sha salatimizgacha o'sha kichkintoy bolajonlarimiz uchun mos ravishda tortiq qilindi. Katta rahmat. Qo'llaringizda ko'rmasin. Juda chiroyli kutib oldingiz. Rahmat. Kelganingizga xush kelibsizlar. Biz kichkintoyimiz tanovul qilishda davom etyapti. Oxirigacha yeb qo'yishga qaror qildik, menimcha adashmasak. Bugungi mehmondorchiligimiz, aziz kuzatuvchilarimiz, ko'rib turganingizdek o'ziga xos o'tdi. Eng asosiysi kichkintoy mehmonimizga yoqdimi? Hammasi yoqdi, shirin, mazali, xush bo'lsin. Ana. Sizga rahmat. Yana keling. Bo'ldi. Kattalar nima desa deyaversin. Bizga yoqdi. Bizga eng asosiysi kichkintoylarimizning fikri. Faqat shirinlikdan 1 ball ayraman. Shuni 9 ball qo'ydim ularga. Faqat xafa bo'lmasinlar, o'zi tag'dan 1 ballni yana qo'shib yubordim. Qolgan hammasi juda ham mazali. Mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. 10 ballik sistemadan xafa bo'lmang, Diyorapach. Agar men kelishimdan o'sha sizga men 10 baho qo'yaman, Diyorapach. Masa yaxshi muomalalari deb aniq qilayotgandim, lekin ikkita taomingizda sal ayb topib 9 ball qo'yishga qaror qildim. Qolgan hamma narsalaringiz joyida. Mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. 10 ballik sistemadan ularga 9 ball qo'yaman. Issiq yeguliklardagi kamchilik uchun 1 ball olib tashladim. Qolgan hamma narsalari yoqdi. Ularga rahmat, Yorupov. Bolingiz bo'lsa ham shuncha qipsiz. Baraka toping. 10 ballik sistemadan 10 qo'yaman. Issiq yegulikdagi kamchiligi asosiy taom juda ham yaxshi bo'lgani uchun buni yopib ketdi va ularga 10 ball qo'ymoqchiman. Mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. Yosh bolasi bo'lganiga qaramasdan shunaqa kutib oldi. Shuning uchun ham 10 qo'yaman. Hammasi shirin chiqdi. Shuning uchun ularga 1 ball beraman. Hammaga rahmat. Bugun o'zimga 10 ball sistemada 10 ball qo'ygan bo'lardim, chunki kichkintoyimdan ortib hammasiga ulgurishga harakat qildim va uddaladim deb o'ylayman. Aziz kuzatuvchilarimiz, ishonamizki, bugungi ko'rsatuvimiz ham sizga ma'qul tushdi. Bugungi taomnomalarimiz ham sizga ma'qul tushdi va sizning ham taomnomangizdan joy egallaydi degan umiddamiz. Biz ertaga yana mehmondorchilikka yo'l olamiz. Endigi navbat mutaxassisimizni xonadonlarga yo'l olish bo'ladi. Bugun kechikmadilar ya. Va buyurtmachilar, sizlarga katta rahmat. Vaqtida yetib kelganingiz uchun. Madina, tayyormisiz? Tayyorman. Qanchadan tayyorman? Ha, nima qilib o'tiribsiz? Aytmaysizmi? Shunda boshda qo'yib yubormaymizmi sizni? Nima deb? Xo'sh, tayyormisiz? Tayyorman. Xursand bo'laman kelsanglar. Kutaman. Unda men juda ham xursand bo'ldim. Ertaga meni kelam, qo'rquv ozgina bor, lekin hammasini eplayman, uddalayman. Xudo xolasi olov pazanda o'zim bo'laman. Olov pazanda 47-chi mavsum, 4-chi ishtirokchimiz. Madina xonim xonadonlarida diydor ko'rishguncha salomat bo'ling. Sevimli telekanaldan uzoqlashmang. Buguncha xayr. Bugungi kun men uchun juda ham qiziqarli o'tdi. Ayniqsa bola bilan ishlash, mehmonlarni kutib olish juda ham menga yoqdi. Ko'rsatuvdan xursandman.